Assalomu alaykum Sportsuz sayti kuzatuvchilari. Biz jamoalarimizning Superliga yangi mavsumiga tayyorgarligini tekshirish, ya'ni ularni mashg'ulotlarga tashrif buyurishda davom etamiz. Biz bugun Bunyodkor jamoasi mashg'ulotlariga tashrif buyurdik. Xabaringiz bor, ushbu jamoada xorijlik murabbiylar shtabi ish olib boryapti. Hozir mashg'ulotlardan qo'ldan kelgancha lavhalar va intervyular qilishga harakat qilamiz, chunki xorijlik murabbiylar ishlaydigan jamoalardan lavhalar va intervyular qilish juda qiyin bo'ladi. Ular ba'zi ayrim vaziyatlarda bizga tasvirga olishga yo'l qo'ymaydi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Dastlab shu Turkiyada o'tkazilgan yig'in haqida, yig'in qanday o'tdi, yig'indan ko'nglingiz to'ldimi, o'rtoqlik o'yinlari haqida. Assalomu alaykum, avvalambor. Turkiyada o'tgan yig'in bo'yicha men deb o'ylayman, ko'nglidagidek o'tdi. Nima istagan bo'lsak, qanaqa plan, reja bo'yicha borgan bo'lsak, Turkiyaga hammasini amalga oshirdik deb o'ylayman. 1-2 kun yog'mir yog'di. Anaqa, lekin bu anaqa katta muammo emas. Uni ham zalda o'tkazishga harakat qildik. Hamma istagan narsalarni qildik va o'rtacha yaxshi raqiblar bilan o'yin o'ynadik. Bizga har bir o'yinda o'zimizga kerakli xulosalar chiqarib, xatolarimizni to'g'rilashga harakat qildik. Bu mavsum Bunyodkor jamoasida xorijlik murabbiylar ishlaydi. Yana u murabbiylar haqida ishga qanaqa kirishib ketdi? Chunki hozir ular bilan bog'lana olmadi, chunki intervyu berishni xohlamadi. Endi ular 5 kishi bo'lib kelgan shtab va ular o'ziga yarasha futbolga qarashlari bor va bu zamonaviy bu talablarni yetkazishga, bolalarga yetkazishga harakat qilishyapti. Men deb o'ylaymanki, baribir qanaqadir vaqt kerak oxirgacha hammasi, chunki futbolda juda ko'p detallar bor. Shunga harakat qilishyapti, hammasini shu yetkazib berishga, har bir alohida situatsiyalarni muhokama qilib, bolalarga yetkazib berishga harakat qilishyapti. Misol Bunyodkorda o'zi o'ynagan paytda ham jamoada asosan yoshlarga e'tibor berilgan, shu akademiya futbolchilari bilan o'ynagan jamoa. Oxirgi yillarda ko'p shu balqonlik legionerlarga murojaat qilyapti jamoa. Bu yil ham adashmasam 5 ta legioner bor. Buning sababi nima deb o'ylaysiz? Endi albatta Bunyodkor har doim iloji boricha shu akademiyada tarbiya ko'rgan bolalarga ahamiyat beradi va chet eldan kelgan futbolchilar bo'yicha agar yaxshi futbolchilar bo'lsa, agar bizni futbolchi, yosh futbolchilar ham ulardan o'rnak olishadi. Bu qanaqadir yaxshi sifatli legioner bo'lsa, agar u o'z ta'sirini ko'rsatadi bizni yoshlarga. Qana kimdir uni o'yini yoqtirsa, agar yaxshi futbolchi bo'lsa, agar unga qarab nimandir o'rganadi deb o'ylayman. Baribir o'z yaxshi taraflari ham bor. Yaxshi legioner bo'lsa, agar bizni yoshlar ham o'sadi bunga qarab. Bu yosh futbolchilarni o'yin amaliyotisiz qolishiga olib kelmaydimi? Bu raqobat. Raqobat bo'lgan joyda o'sish bo'ladi. O'zingiz bilasiz, bu yangilik emas. Raqobatni tortsa, agar bu sezon mavsumi, bu mavsumi mavsum emas, balkim kelasi mavsumda asosiy tarkibda o'ynashi ham mumkin. Agar o'zini yaxshi ko'rsata boshlasa o'sha yosh futbolchi yoki ikkinchi davrada yoki shu anaqada, chunki agar o'z bizda yaxshi tarbiyalanuvchi yaxshi o'yin ko'rsatsa, hech kim e'tiborsiz qoldirmaydi deb o'ylayman. Bunyodkor avvallar shu chempionlik uchun kurashardi. Oxirgi yillarda biroz turnir jadvalida pastlayapti. Bu yil natija, rahbariyat qanaqa natija qo'ygan sizlarga? Iloji boricha yuqori o'rin olish. Endi bilmadim, hozir hech kimga oson bo'lmaydi, hamma tayyorgarlik ko'ryapti. Bu futbol nima bo'lishini biz bilmaymiz, biz o'ylaymiz, harakat qilamiz o'sha natijaga erishish uchun, lekin iloji boricha yuqori o'rin olish deb o'ylaymanki, shu to'rtlikdan o'rin olishga harakat qilamiz deb o'ylayman. Superliganing yangi mavsumiga boshlanishiga sanoqli kunlar qoldi. Bu yil qaysi jamoalar chempionlik uchun kurashadi deb o'ylaysiz? Shu oxirgi yillar davomida
o'zini yaxshi tarafdan ko'rsatayotgan jamoalar va katta ish qiladigan, shu futboldan tashqari katta ish qiladigan jamoalar bu Farg'ona Neftchi, Namangan Navbahor, Qarshi Nasaf, men deb o'ylaymanki, endi yoshargan bo'lsa ham, paxtakorni ham olib qo'yish mumkin emas, o'sha anaqadan. Va shular deb o'ylayman, lekin baribir bu yerda biz bor, aniq harakatlamiz. Juda ko'p komandalar hozir olmaliq, agar ulardan ham yaxshi jamoa yig'ilgan komandalar bunday qarasa yetarli. Lokomotiv ham tajribali futbolchilarni yig'yapti. Bu yil bu mavsum deb o'ylaymanki, ko'ngildagidek bo'ladi va muxlislar uchun juda qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman.
qahramon bo'chi. Ne, usta! Usta! Stari novi! Još jedno! Bunyodkor jamoasi ham Super Liganing boshqa jamoalariga o'xshab Turkiyada zibor olib bordi va u yerda bir nechta o'rtoqlik uchrashuvlarida maydonga tushdi. Qaldiroqchilar safida ayni damda 5 ta legioner bor. Beshalasi ham Balqonlik legionerlar, Serbiya va Xorvatiyadan kelgan futbolchilar. Ularga bahona xudo xolisi Super Liga o'yinlari boshlangandan keyin qo'yamiz, chunki qanaqa legionerlar kelishini biz bilamiz. Super Ligaga balkim yaxshidir, balkim yomondir. Sifati o'zimizning bu futbolchilardan bir bosh balandmasdir. Buni liga boshlanganda ko'ramiz, chunki o'rtoqlik o'yinlarida ziborda hamma ham yaxshi ko'rinaveradi. Dastlab shu xorijda o'tkazilgan yig'in haqida, o'rtoqlik o'yinlarda maydonga tushdinglar, shu haqida. Avvalambor assalomu alaykum. Xorijdagi yig'inlarga keladigan bo'lsak, u yerda biz 7 ta o'rtoqlik o'yinlar o'tkazdik. Har xil kuchli jamoalari bor edi, srednyi jamoalar, har g'alabalarimiz bo'ldi, mag'lubiyatlar, kiyalar. O'zimizni tayyorlab oldik, qancha anaqa kamchiliklarimizni, qayerlarni to'ldirish kerak joylarimizni ko'rib oldik. Hamma anaqa sharoitlar klub tomonidan hamma anaqalar yaxshi, anaqa yetkazib berilgan sari hammasi tomonlama problemalar bo'lmay, hammasi yaxshi bo'lib, yaxshi zibor o'tib keldik, xudo xolasa deb o'ylayman. Hozir jamoada legioner futbolchilar bor. O'zingiz bilasiz, legioner mahalliy futbolchilar bir bosh baland bo'lish kerak. Ular jamoaga qanchalik kirishib ketdi? Ularni o'yin sifati haqida. Legioner futbolchi aytganingizdek to'g'ri, bir bosh ustun bo'lish kerak. Hozir to'g'risini aytsam, bu zibor, bu zibordagi o'yin bilan chempionatdagi o'yin ancha farq qiladi. Men hozir bir fikr bildira olmayman. Masalan, to'g'ri o'yinga yaxshi o'ynagan o'yinlar bo'ldi legionerlarimizda. Mahalliylarda o'ynagan o'yinlar uchun bu zibor edi, chunki hech narsa deb bo'lmaydi. Chunki zborda charchaysiz, xolaysiz, xolamaysiz, nagruzkalarda o'ynaysiz. U hozir chempionatda xudo xolasa ko'ramiz, qanchalik legionerlarimiz bir kalla ustun yoki yo'q. Bilamiz, siz o'zingiz yarim himoyachisiz, lekin ba'zi o'yinlarda qanot himoyasida ham o'ynadingiz. Bu mavsum sizni qaysi pozitsiyada ko'ramiz? Xudo xolasa o'rtada o'zim joyimda, xudo xolasa birinchida, endi
agar xudo xohlasa unaqa problema bo'lmay tursa o'zim joyimda, agar yordam kerak shu yerda o'ynash kerak bo'lsa o'ynayman, xudo xohlasa qay qo'ygan joyda hamma joyda o'ynab harakat qilish kerak, o'ynab komandaga yordam tegib xudo xohlasa yuz yori bo'lib yurishga yutib g'alaba qozonib. Bu yilgi superligada nimalar kutyapsiz, qaysi jamoalar chempionlik uchun kurashadi deb o'ylaysiz? Bu yilgi superligadan bu yil o'tgan yilgidan ham yana ham qiziqroq bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki baribir oldingidaqa liderlar anaqalar o'zgargan. Masalan, men o'zim uchun masalan Sami kuchliroq jamoa Paxtakor bo'lib turardi. Hozir ularda ham yoshlar bo'lgan. Endi ko'ramiz qanaqa tayyorgarlik ko'rgan. Anaqada ko'ramiz. Endi hozir chempionatda masalan kecha Nasaf o'yinlarini ko'rdik. Hammasi boshqa o'zgargan. Legionerlar kuchaygan, jamoalar nechta, hammasi yaxshi jamoa bo'lgan. Endi ko'ramiz, vaqt ko'rsatadi xudo xolasa. Qaysi juda kuchliligini. Hozir Bunyodkorda xorijlik murabbiylar ishlab ish olib boryapti. Ularni mahalliy murabbiylardan farqi nimada ekan? Mahalliy murabbiylardan farqi endi bularni qanday sizga tushuntirsam, mahalliyning ham o'ziga yarasha uslubi bor, o'ziga yarasha yutug'i bor. Bularni ham o'ziga yarasha uslubi, endi chempionatda ko'ramiz qanaqa yutuq, qanaqa kamchilik, hamma o'shanda hamma narsa ko'rinadi, muxlislarga ham hamma narsa hamma ko'rib turadi, o'shanda bilinsa kerak deb o'ylayman. Hozir bir gap gapirib bo'lmaydi. Endi sportni o'yinlardan anaqa olib. Bunyodkor jamoasining mashg'ulotlaridan qo'ldan kelgancha video tayyorladik. Sababi o'zingiz ko'rdingiz, ayrim mashg'ulotlar bu taktikiy mashg'ulot bo'lgani uchun murabbiylar ruxsat bermadi. Kelgusi jamoa qaysi bo'lishini esa siz kommentda yozib qoldiring. Biz u jamoaning ham mashg'ulotlariga borishga harakat qilamiz.